kun issiq qattiq chanqadim ichimlik suv keltirdim avvalo rasulullohga uzatdim iching iching ya rasululloh abu bakr aytadilar rasululloh suvni ichganlar sari mening chanqog'im bosilardi yo Alloh. rasululloh suv ichsalar abu bakr qoniqsin bunday muhabbatning o'xshashi bor jang jang maydoniga ansorlardan bo'lgan bir ayol kirib keldi va baland ovozda dedi menga rasulullohni ko'rsating rasululloh omonmilar rasululloh qanilar u ayolning yo'lini to'sishning imkoni yo'q edi u ayol shiddat bilan borayotgan jang bo'roni ostida suyukligi ki... habibi nabiy alayhissalomni izlayotgan u ayolga aytildi Otayın şahit oldu. Yerin şahit oldu. Oğulun şahit oldu. Eyvallah bu sözlerle parmağım kılmazdı. Nihayet, Nihayet, Habibi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in kurgaladığı, O zamanın muhabbat yana qayda bor bilol ibn abu raboh rasulullohning muazzinlari sarvari kainot sallallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin bilol azon aytolmay qoldilar atrofga qaraganlarida har bir narsa u zotga rasulullohni eslatardi shu sabab madinani tark etishga majbur bo'ldilar umar ibn hattob radhiyallohu anhu amirlik davrlarida bilol madinaga qaytib keldilar bundan xabar topgan hazrati bilol nihoyatda xursand bo'ldilar masjidlari kirib kelgan bilolni kutib olgan o'zlari chiqdilar marhabo marhabo ey bilol ikki do'st o'zaro suhbatlashib bo'lishgach hazrati biloldan ilk iltimos qilingan narsa shu bo'ldi ey bilol ey rasulullohning muazzinlari bizlarga bir azon aytib bering rasululloh davrlarini bizlarga bir eslating o'sha davrlarni bir eslaylik hazrati biron aydilar ey mo'minlar amiri o'tinaman sizdan meni bunga majburlamang ko'zim rasulullohga tushmasa azon ayta olmayman ayta olmayman shu vaqt masjid ichiga rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nabiralari husayn roziyallohu anhu kirib keldilar uni ko'rgan bilol roziyallohu anhu yig'lab yubordilar chunki husaynning nurli yuzidan rasulullohning timsollari balqib turardi husayn ham ko'rib xursand bo'ldi u ham ilk so'ragan iltimosi shu bo'ldi ey bobomning muazzinlari ey bilol bizlarga bir azon aytib bering bizlarga rasululloh davrlarini bir eslating endi bu iltimosni rad qilishni imkoni yo'q edi chunki bu iltimos habibullohning suyukli nabiralari husayn roziyallohu anhu taraflaridan so'ralayotgan edi rad etishga unamagan bilol roziyallohu anhu azonga shaylandilar jarangdor ovozlari bilan azon ayta boshladilar allohu akbar allohu akbar bu tanish ovozdan butun madina larzaga keldi yosh qari erkak ayol hatto go'daklar masjid sari yugurishar şer, hayqirishardi rasululloh qaytib keldilar rasululloh qaytib keldilar madina ahli masjid sari oqib kelardi hamma yig'lagan hazrati bilol bu holatdan hushlarini yo'qotdilar <laughs> bilol roziyallohu anhu bu muhabbatda o'lgunlaricha sodiq qoldilar hatto o'lim to'shagida yotar ekanlar qattiq yig'ladilar insonlar o'limdan shunchalik qo'rqasanmi ey bilol deb so'rashdi işte. u zot javob berdi yo'q bunday fikrni hayolingizga ham keltirmang men hayotim tugab borayotganidan yig'layotganim yo'q do'stlarim diydoriga musharraf bo'lish sevinchidan yig'layapman axir necha yillar ayriliqda bo'lgan habibim rasululloh yonlariga ketayapmanku ha u zot jo'shqin muhabbatlar bog'lab turgan sayidul ambiyo payg'ambar alayhissalom istiqboli umidida obidiyda qilayotgan edilar bu sahobalar tarafidan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan cheksiz muhabbatlari namunasi edi zero ular mana shu muhabbat evaziga roziyallohu anhu bo'ldilar shu bilan birga rasulullohning bizlarga aytib mujdalari ham bor kunlarning birida u zot qattiq yig'ladilar u zotdan so'rashdi yo rasululloh yig'ingizning sababi nima rasululloh javob berdilar birodarlarimni sog'indim bizlar birodaring emasmizmi yo rasululloh sizlar meni ashoblarimsizlar mening birodarlarim meni ko'rmasdan turib menga iymon keltiradilar biz ko'rmasdan turib iymon keltirdik rasulullohga ko'rmasdan turib muhabbat qo'ydik u zot sallallohu alayhi vasallam shu bilan birga men rasulullohning haq ummatiman degan har bir musulmonga u zotning muborak salomlarini yetkazmoqchimiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.